Har bir hayotini o'zgartirmoqchi bo'lgan inson avvalambor bu hayotni o'zgartirishni erta uyg'onishlikdan va uyqusini tartibga keltirishlikdan boshlashlik kerak. Siz uyqungizni va kuningizni tartiblamoqchi bo'larkansiz, erta turmas ekansiz, bu narsaga hech ham iloji yo'q. Esingizda bo'lsa, bundan avvalgi videolarni juda ko'pchiligida, ayniqsa biznesmen insonlarning, milliarder insonlarning eng katta odatlari va hayotingizni tubdan o'zgartiradigan 25 ta odat haqidagi videolarimizni ilk sabablardan va ilk odatlardan biri bu erta uyg'onishlik edi. Mana shu erta uyg'onishlik bo'yicha olgan videolarimizdan kommentariya va izohlarda eng ko'p kelgan izohlardan biri bu erta uyg'onishlikka harakat qilyapman, lekin buni eplolmayapman. Aynan mana shu muammodan kelib chiqqan holatida bugun sizlarga yangi bir video tayyorlayapmiz va bu videomizda tongda qilmasligingiz kerak bo'lgan 8 ta xato odat deb nomlayapmiz va bu xato odatlarni qilmaslikni boshlarkansiz sizda erta uyg'onishlik va uyqungizni tartibga solishlik bo'yicha hech qanday muammo bo'lmaydi degan umidimiz bor. Agarki sizga foydali bo'lgan bo'lsa va agarki sizga manfaatli bo'ladigan bo'lsa, albatta buni izohlarda bizga bildirib keting. Unda boshlaymiz va uyqumizni tartibga keltirishlik uchun birinchi odatlardan biri bu snos, budilnikni kechiktirishlik. Juda ko'p insonlar ertalab 7 da, 8 da yoki bo'lmasa 9 da uyg'onaman deb budilnik qo'yib qo'yishadi. Lekin juda ko'p insonlarda bo'ladigan narsa o'sha budilnikni o'chirib qo'yib, keyin yana qayta chalgungacha kutishadi va yana o'chirib qo'yib va yana qayta chalgungacha kutishadi. Bu narsa kechiktirishlik. Statistik ma'lumotlarga qaraganda budilnikni kechiktiradigan insonlar asosiy hayotidagi ishda kechiktirishlik va hech qaysi bir ishida to'laqonli bitira olmaslik muammolari bo'lar ekan. Shuning uchun agarki siz budilnikka qo'yar ekansiz, birinchi budilnik chalishi bilan o'rningizda turishlikka harakat qiling. Mana bu sizning hayotingizga tartib olib kiradigan eng asosiy odatlardan biri. Ikkinchisi, telefonni birinchi bo'lib tekshirishlik. Siz uyg'onganingizdan keyin eng kamida 120 daqiqa bilan 190 daqiqagacha qo'lingizga telefon olmaslik tavsiya qilinadi. Telefonda qanday yangiliklar bor, qanday yangi reelslar chiqdi yoki bo'lmasa qanday ma'lumotlar sizni bezovta qilmoqchi, bular to'g'risida xabardor bo'lishlik sizni uyqu rejimingizni va uyqudan tik turishingizga xalaqit beradigan eng katta yomon narsalardan biri. Chunki siz telefoningizni qo'lingizga olar ekansiz, o'rningizdan birdaniga turib ketmaysiz, hali anchagina yotib hayotingizdagi betartiblik va hayotingizdagi barakani yo'qotib qo'yasiz. Mana shuning uchun sizga ertalab uyg'onmoqchi bo'larkansiz, qo'lingizga eng kamida 120 bilan 190 daqiqa oralig'idan keyingina qo'lingizga telefon olishlikni va telefondagi yangiliklarga qarashingizni tavsiya qilgan bo'lardik. Mana bu esa sizni hayotingiz yanada yaxshi bo'lishiga sababchi bo'ladigan go'zal odatlardan ikkinchisi edi. Uchinchisi, qorong'uda qolishlik. Ertalab uyg'onarkansiz, birinchi qiladigan ishingiz derazalarni ochishlik va quyosh nurining uyingizga kirib kelishini kuzatishlik bo'lishi kerak. Nima uchun? Sababi miyangizda agar qorong'u bo'lib turib pardalar yopiq bo'lar ekan, qorong'u bo'lgan paytda melatonin, ya'ni miyangizda hali ham uxlashlik kerak va hali ham qorong'u degan tushuncha o'chmaydi. Bu esa sizni uyqungizdan to'laqonli uyg'onishingizga yordam bermaydigan va sizni tetik bo'lishingizdan to'sib qo'yadigan eng yomon odatlardan biri. Shuning uchun ertalabki uyg'onishligingizni birinchi navbatda derazalarni katta ochishlik va quyosh nurini sizning yuzingizga va sizning xonangizga kirishini kuzatishlikdan boshlashingiz yanada afzalroq va yanada foydaliroq. To'rtinchisi, darhol qahva ichishlik. Juda ko'p insonlar agarki ertalab turib qahva ichmasam uyg'ona olmayman yoki bo'lmasa tetik bo'lib hayotimni yaxshi boshlolmayman deb o'ylashadi. Lekin juda ko'p statistik va tadqiqotlarga qaraganda kunni qahva bilan boshlashlik bu sizni o'ziga tobe qilib qo'yadigan va sizga odat tarzida kiritib qo'yadigan yomon odatlardan biri hisoblanadi. Siz qahvasiz ham uyg'onishingiz mumkin, siz qahvasiz ham ertalab tetik bo'lishingiz mumkin. Buning yo'llari shunchaki muzdek dush yoki bo'lmasa muzdek suvda yuzni yuvishlik o'zi kifoya qiladigan narsalardan biri. Qahvani faqatgina yarim soat yoki 1 soatdan keyin ichishingiz tavsiya qilinadi. U ham nonushtadan keyin, uyg'onishlik bilan emas. 5-inchisi, to'shakni yig'ishtirmaslik. Ertalab turgan vaqtingizda birinchi sizga dopamin beradigan narsa va birinchi erishgan katta yutuqlaringizdan biri bu siz uyg'onishingiz bilan to'shakni yig'ishtirib qo'yishingiz bo'lishi kerak. Bu sizning hayotingizga tartib, intizom va eng asosiysi birorta bir ishni qilishga nisbatan yangi ishtiyoq beradi. Shuning uchun sizga eng katta tavsiyalarimdan biri, siz uyg'ondingizmi, o'rningizdan turdingizmi, avvalambor o'rningizni yig'ishtirib, undan keyin qo'l yuzingizni yuvishlikka borishingiz tavsiya qilgan bo'lardim. Bu sizning hayotingizda ilk olgan dopaminingiz va yangi ishlarga va yangi kunga sizni tayyorlaydigan eng go'zal odatlardan biri bo'ladi inshaalloh. 6-inchisi, eng ko'p muammolardan biri har kun ertalab turgan paytimizda shakarli mahsulotlarni yeyishimiz. 3 ta zararli oq narsa bor. Birinchisi shakar, ikkinchisi tuz, uchinchisi un.
Mana shu narsalardan qanchalik uzoq va qanchalik yiroq bo'lar ekanmiz, hayotimizda tabiiy narsalarga nisbatan va organizmimizdagi organik narsalarga nisbatan xohishlar va yutuqlar yanada ko'payib boradi. Shuning uchun sizga tavsiyalarimdan eng kattalaridan biri ertalab turishingiz bilan shakarli mahsulotlar yemang. Shakar choy yoki bo'lmasa murabbo va shunga o'xshagan narsalardan yiroq bo'lgan holatida yaxshi nonushta qilishlik usullari ko'p. Misol uchun sizga tavsiya qilishim mumkin bo'lgan nonushtalardan biri turk nonushtalaridan. Albatta juda ham zo'r. Bu menemen yoki bo'lmasa tuxum yoki shunga o'xshagan ajoyib pishloqlar turlari va shunga o'xshagan juda ajoyib narsalar. Va yana bir tavsiya qiladigan nonushtalardan biri bu ingliz nonushtasi. Mana shu nonushta turlari ikkalasi ham sizga shakarni o'rnini bosishi va sizga to'yimli nonushta qilishingiz sababchi bo'ladigan eng go'zal nonushta turlaridan biri deb tavsiya qilishim mumkin. 7-si murakkab qarorlarni qabul qilishlik. Agar siz kuningizni reja qilmoqchi bo'lar ekansiz va ertaga nima qilaman deb reja qilayotgan bo'lsangiz, buni ertalab qilmang. Chunki siz yangi tetik turgan vaqtingiz murakkab qarorlar sizni yangi stresslar va hayotingizni va kuningizni yangi bosimlar bilan boshlashingizga sababchi bo'lishi mumkin. Shuning uchun sizga kuningizni reja qilishlikni uxlashingizdan avval kechagi kunda qilishib, undan keyin reja qilib, undan keyin uxlashingizni tavsiya qilaman. Bu sizga ertangi kuningizni yanada yengil va yanada xushchaqchaq va yanada xursandchilik bilan boshlashingiz sababchi bo'ladigan eng go'zal usullardan biri hisoblanadi. 8-si va eng oxirgilardan biri tanqidiy yangiliklarni ko'rishlik. Men doim o'zimning o'quvchilarim va o'zimning obunachilarimga tavsiya qiladigan narsalardan biri tongda hech qanday yangiliklarni kuzatmaslik va televizor ko'rmaslik. Nima uchun? Sababi siz kuningizni qandaydir bir qaysidir davlatda bo'lgan bir qatliam yoki bo'lmasa qandaydir urushlar va shunga o'xshagan yomon va negativ xabarlar bilan kuningizni boshlar ekansiz, kuningizni oxirigacha bu yangiliklardagi auradan chiqib keta olmaysiz. Bu esa sizni kuningizni barbod bo'lishligiga va sizni hamma narsadan siqilib, hech narsadan xursand bo'la olmasligiga sababchi bo'ladigan eng yomon odatlardan biri. Shuning uchun yangiliklardan, televizor ko'rishlikdan yoki bo'lmasa shunga o'xshagan negativ energiya berish mumkin bo'lgan hamma narsadan yiroq bo'lingki, kuningiz yanada barakali va yanada fayzli bo'lsin. Xulosa o'rnida aytishimiz mumkin bo'lgan narsa, sizni tongingiz qanday boshlanishi bu albatta sizni qo'lingizda. Uxlashlik va to'yinib uxlashlik ham bu sizni qo'lingizda. Iloji boricha 11 dan keyin uxlashingizni va erta tongda ertaroq turishingizni tavsiya qilgan bo'lardimki, hayotingiz yanada go'zal va yanada rejalarga boy bo'lsin. Arablarda zo'r bir maqol bor. Kumbakiron, nambakiron, ya'ni erta yot va erta tur. Sizni hayotingizda ham mana shunday go'zal tonglarni va go'zal kunlarni tavsiya qilgan holatida bugun ko'rsatuvimizni yakun yasaymiz. Agar sizga ma'qul kelgan bo'lsa va juda ham ajoyib va kerakli ma'lumotlar olgan bo'lsangiz, bunga izohlarda bizga kommentariyalarda qoldirishingizni va qaysi bir odat sizga ko'proq yordam bergani to'g'risida ham izohlarda yozib qolishingizni tavsiya qilgan bo'lardim. Mehnatimizni baholash uchun kommentariya va layklarni bosishlikni va obuna tugmasini bosib qo'yishni ham unutmang. Salomat bo'ling, keyingi ko'rsatuvlargacha ko'rishguncha.